Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli zamondoshlar, zamindoshlar. Meni ulug' ustozlarimdan biri O'zbekiston deontologiya va kasb etikasi fanining asoschilaridan biri, tibbiyotda o'sha deontologiya ilmini hamda terapiya ilmini eng sohir namoyandalaridan biri bo'lgan olimlarimizdan biri Erkin aka Yo'ldoshovich Qosimov hamma vaqt bir gapni takrorlar edi. Alijon, agar birovga pul beradigan bo'lsang, mablag' beradigan bo'lsang, sadaqa qiladigan bo'lsang, bitta odamga, shuni oilasiga yordaming tekkani bo'ladi. Agar bitta ko'cha yoki yo'l qurib beradigan bo'lsang, demak o'sha mahallaga yordaming tekkani bo'ladi. Agar bitta masjid yoki maktab qurib berishga layoqating bo'lsa, demak shu hudud aholisini ma'rifatiga, ma'naviy dunyosiga yordaming tekkani bo'ladi. Lekin agar yaxshi bir kitob yozishga imkoniyating bo'lsa va shuni odamlarga taqdim qila olsang, demak sen butun insoniyatga va avlodlarga, bugungi kun odamlariga, qiyomatgacha yetguvchi avlodlarga yordaming tekkani bo'ladi deb bot-bot ta'kidlar edilar. Ustozimda Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Men bugungi kunda mana ko'rib turibman, O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin juda ham ko'plab bir taqiq bo'lgan temalar, mavzular borasida, bizlarni ilohiyot borasida, tasavvuf borasida, din borasida, islom borasida, payg'ambarlarimiz, valiyullohlarimiz borasida yaxshi kitoblar chop etishga ruxsat berildi. Xalqimizning ma'naviy dunyosi juda kengayib, boy bo'lib boryapti. Bu haqida, bu borada juda ham ko'plab yaxshi kitoblar chop etilmoqda. Mana meni o'zimning shaxsiy kutubxonamda 35 mingdan ortiq kitoblar bor. Shu kitoblarimga kecha yana 15 ta kitob qo'shildi. Ana shunday mehmon bo'lib kelgan biznikiga ilohiyot ilmini, handasa ilmini, falsafa ilmini, islom dini tarixini yaxshi bilgan, o'nlab kitoblar yozgan ulug' olimlarimizdan biri, jahonga yuzlab valiylar, olimlar, shoirlar, fozillarni yetkazib bergan Andijon farzandi Qudratulla ota Hakimov tashrif buyurdilar va biz 4 soat mobaynida o'zimning shaxsiy kutubxonamda o'tirib ota bilan ham suhbat bo'ldik va otani kitoblari meni shaxsiy kutubxonamga qo'shildi. Ularda nur bo'lib bir yoritib turishga xizmat qiladi deb o'ylayman. Ushbu kitob haqida men bir kechada o'qib chiqdim va shu kitoblardan biri haqida ozroqgina sizlarga xulosa bermoqchiman hamda shu kitob haqida o'z fikrlarimni aytib o'tmoqchiman. Men islom diniga qiziqishlarim, mana kalomullohni yod olishga harakat qilganlarim, yod ololganim, shu bilan birgalikda islom tarixiga qiziqishlarim, asri saodat, assalom oxirat, xayr dunyo degan, assalom oxirat va xayr dunyo deyilgan kitoblarni hamda Hazrati Alxontura Sog'uniyni janobi payg'ambarimizning tarixlari haqida Tarixi Muhammadiya kitoblarini yozganliklari, bularni o'qib chiqqanlarim, hadis shariflarda shar'iy hukmlar to'plamlarini o'qib chiqqanlarim, Allohning baytiga qadamimiz yetib shu joylar tarixini o'rganib kelganlarimni natijasi sifatida men dinda tushunmagan joylarim juda ham ko'p edi. O'sha kalomullohdan ham tushunib yetmagan va hadislardan ham tushunib yetmagan ayrim joylarda, toki men Hazrat Shayx Azziddin Nasafiyning Zubdatul Haqoiq kitoblarini o'qib chiqmagunimcha inson haqida, insonning tabaqalanishi, payg'ambarlarning darajotlari, valiylarning darajotlari, imonli, imonsiz insonlarning darajotlari, maxluqot va mavjudotlarning farqlari, ruhning darajalari to'g'risida juda ko'plab bilimlarim darajasi kamlik qilardi, yetishmas edi. Va shu kitobni o'qiganimdan keyingina men o'sha kalomullohda o'qiganda tushunib yetmagan joylarim, hadis shariflarda o'qiganda tushunib yetmagan joylarimga juda ham ko'plab savollarimga javob topoldim va ana shunday kitoblarda yaratgan ulug' Azziddin Nasafiy hazratlarini haqlariga duolar qildim. Juda ham kitoblarimni orasida men yaxshi ko'rgan kitoblardan bittasi shu Hazrat Shayx Azziddin Nasafiyning Zubdatul Haqoiq hisoblanadi. Haqiqatlar qaymog'i. Endi mana ulug' ustozimiz Qudratulla ota
Hakimovni menga kecha taqdim qilgan kitoblari to'g'risida ozroq fikr bildirib o'tmoqchiman. Bu kitobni 15 taga yaqin kitoblar sovg'a qilib ketgan bo'lsa, Hijratul Botin deb atalgan kitoblarni ozroq o'z fikrlarimni aytib muhokamaga qo'ymoqchiman. Mana shu kitobni yuzida qarasangiz, sahifasida, muqovasida insonni mana juda ham yaxshi bir o'ylashga va fikrlashga chorlovchi bir rasmlar qo'yilgan mana shu kitobda. Bu kitobda mana ikkiga bo'lingan, sahifani o'zidayoq bittasi demak insonni zohiriy dunyosi mana chap tomonida. Ya'ni zohiriy dunyoda yer, osmon, insonni shakli, shamoili haqida bizlarga xulosa beradigan rasm bo'libdi. Ikkinchisi esa insonni botiniy dunyosi, ya'ni siyrati. Botiniy dunyosida mana tepada qo'yilgan demak muqaddas kitoblar, Allohdan tushgan muqaddas kitoblar to'g'risida ma'lumotlar bor, hamda bizlarda botiniy dunyomizda, ya'ni ichki dunyomizda qanaqa yuz berishi mumkin bo'lgan narsalar haqida ma'lumotlar berilgan. Kitobni sahifani o'zi yo'q, mana shu ustuni muqovvani o'zi yo'q bitta kitob deb bizlar xulosa qilsak bo'ladi. Shu darajada teran rasmlar qo'yilgan bu joyga. Endi Hijratul Botin so'zini ma'nosi haqida biz ozroq gapirib o'tamiz. Bu insonni botiniy dunyosiga hijrat qilish. Hijrat so'zini ma'nosi nima? Hijrat bu albatta ko'chish hisoblanadi. Ko'chish bir manzildan boshqa bir manzilga ko'chish hisoblanadi. Endi bu botiniy dunyoda ko'chish qanaqa bo'ladi, zohiriy dunyoda ko'chish qanaqa bo'ladi, shular haqida ushbu kitobda mana shu bizlarni ko'plab tushunib yetmagan savollarimizga javoblar bor. Men buni ichida mana 12 ta bo'limdan iborat, har bir bo'limda fiqra deb nomlaganlar ustoz va 12 ta bo'limdan iborat har bir bo'limda bir kechada o'qib ulgurib chiqdim. Kitob 300 sahifaga yaqin kitob hisoblanadi va birinchisida muqaddimasida demak insonni zohiriy dunyosini klassifikatsiya qilingan, tasniflangan hamda botiniy dunyo tasnif qilingan, klassifikatsiya qilingan. Birinchi bo'limda insonni bo'ladigan aql, farosat, shuur, ong to'g'risida ham dunyoviy nuqtai nazardan ham diniy nuqtai nazardan juda teran ma'lumotlar berib o'tilgan. Va aqldan forig' bo'lmoqlik degan alohida bobi bor bu joyda. Qachon inson aqlidan forig' bo'ladi? Aqlidan forig' bo'lishdi demak foydali va zararli jihatlari to'g'risida. Ya'ni bu masalan zararli jihatlari aqldan forig' bo'lish bu jinnilik yoki tentaklik bo'lishi mumkin. Odamlar, bizlar shifokorlar shunaqa deb o'ylaymiz. Lekin inson mana shu hayolat dunyosiga berilib turib, muroqaba holatlariga berilgan holatlari to'g'risida ma'lumotlar keltirilganki, bu ham demak insonni mana shu zohiriy dunyoni ko'rib turishga mo'ljallangan aqlidan bir muddat demak chetlanish va Alloh bilan bir muloqotga kirishish kabi yo'llarni yozib o'tgan. Ikkinchi qismlarda voqelik to'g'risida, ya'ni ikkinchi fiqra deb nomlangan bo'limda voqelik. Voqelik nima bu? Mana bizlar juda ko'pchilik holatlarda o'ylaymiz, voqelik bu bizlar ko'rib turgan olam. Ya'ni bugungi kun olimlari aytadiki, hozir degan so'z bor yo'g'i 3 soniyadan iborat. 3 soniya bu hozirni bildiradi. Ya'ni bizlarni makon va zamonimizni bildiradi. Undan nariyog'i 3 soniyadan avvalgisi hammasi o'tmishga qo'shilib ketadi. 3 soniyadan keyingilari bular hammasi kelajak, istiqbol hisoblanadi. Ana shu demak diniy nuqtai nazardan, tasavvufiy nuqtai nazardan, islom nuqtai nazaridan, falsafiy nuqtai nazaridan voqelik haqida, ong haqida demak tegishli ma'lumotlar berib o'tilgan. Shu bilan birga mazkur bobda demak muvozanat, insonda bo'ladigan jismoniy muvozanat, aqliy muvozanat, qachon inson muvozanatdan chiqadi? Muvozanatdan chiqishni foydali va zararli jihatlari to'g'risida, adolat tushunchalari to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilgan. Bularga ham demak dunyoviy va diniy jihatdan xulosalar berilgan. Sukunat va uzlatni farqlari. Bizlar juda ko'pchilik holatda o'ylaymizki, bizlar uzlatga chekindi yoki bir cheklikka chiqib ketib qoldi. Mana Hoji Ahmad Yassaviyga o'xshab yer ostiga kirib ketib qoldi yoki Shayx Fariddin Attorga o'xshab turib 100 yoshlaridan keyin o'sha g'orni maskan qilib zohidlikni, uzlatni kasb qildilar, insoniyatdan, jamiyatdan chekindilar deymiz, lekin uzlatni ham o'zini darajotlari bor ekan.
uzlatda ham o'zini foydali va zararli jihatlari bor ekan. Demak, yolg'izning yori Alloh deganday, uzlat va sukunatning farqlari nima? Qachon sukunat deb ataladi, qachon uzlat deb ataladi? Va uzlat, tanholik, yolg'izlik bu o'zini bilgan, ilmga, Allohni tanigan, Allohni suygan odamlarda hech qachon tanholik yoki yolg'izlik bo'lmaydi. Chunki yolg'izlik yori Xudo hisoblanadi, Alloh bilan hamsuhbat, Alloh bilan birga o'sha do'stlik qilayotgan, muroqaba qilayotgan holatlari keltiriladi. Navbatdagi fiqrada, bo'limda tariqatning botiniy hijrat safarlari, ya'ni tariqat bosqichlariga juda ham yaxshi bir ma'lumotlar berib o'tilgan, xulosalar va klassifikatsiya qilingan tariqatning bosqichlari. Tavba qachon? Tavbani klassifikatsiyasi, taqvoni demak klassifikatsiyasi, taqsimlanishi. Qachon taqvo qilinadi? Taqvoni darajotlari qanday? Qanday klassifikatsiya qilinadi? Qanday tavsif qilinadi? Hamda zuhd ul hazar, faqrlik, sabr, xavf, umidvorlik, tavakkul va rizolik degan kichkina bo'limlardan iborat. Bularga ham demak falsafiy nuqtai nazardan, diniy nuqtai nazardan yondashilgan. Va har birida demak ulug' olimlarimizdan, asosan o'sha tasavvufda ulug' olimlaridan bo'lgan Abu Hamid G'azzoliy, Imom Shayx Ibrohim al-Adhamdi, shunga o'xshagan demak ulug' olimlarni, Mansuri Xallojni, Mashrab hazratlaridan keltirilgan juda ko'p iqtiboslar, hayotlaridagi ma'lumotlar mana shu insonga, bugungi kun odamlarga tushunarli bir til bilan berib o'tishga harakat qilingan. Va navbatdagi fiqra, ya'ni bo'lim bu sufiylik, demak sufiylikning maqomlari. Mana shu bo'limda yozilishda men o'sha Hazrati Shayx Azziddin Nasafiy hazratlarini demak o'sha Zubdatul Haqoiqi yana bir bor esimga tushdi. Sufiylikning darajotlari qanday klassifikatsiya qilinadi? Diniy nuqtai nazardan, dunyoviy nuqtai nazardan juda yaxshi bilimlar berib o'tilgan. Zohiriy, botinli dunyolar haqida, tadrijiy rivojlanish haqida, odam va inson, qachon odam deyiladi, qachon inson deyiladi, ularning farqlari, mohiyat, inson xilqatini mazmuni, ma'nosi, dunyoga kelish, nima uchun inson dunyoga keladi, qanday vazifalar yelkasiga qo'yilgan, bularga ham diniy, dunyoviy nuqtai nazardan bilimlar berib o'tilgan. Inson va olam, olami sug'ra va olami kubro to'g'risida ma'lumotlar berib o'tilgan. Va demak botinlikka safar, endi asosiy maqsad o'sha inson o'z botiniga, ichki dunyosiga qachon safar qiladi, qanday safar qilinadi, safarda darajotlari keltirilgan, uruj va nuzul bosqichlari keltirib o'tilgan. Keyin yana ihson va sadaqa to'g'risida, vujud va sandiq to'g'risida, o'lim to'g'risida, men o'zim o'lim to'g'risida juda ko'plab ma'lumotlar yig'ganman. 1,5 ming sahifaga yaqin tanatologiya haqida, ya'ni o'limda o'sha falsafiy, diniy nuqtai nazarlari to'g'risida yaxshi bir kitob bo'ladigan materiallar yig'ganman. O'zim o'sha klinik o'limni boshdan kechirgan bemorlar bilan juda ko'plab suhbatlashganman. Sun'iy buyrak bo'limida ishlab yurganda juda ko'plab bemorlarimiz birpasda klinik o'limga tushardi. Bizlar reanimatsiya qilib ularni qaytarib qolardik hayotga. Ular bilan suhbatlashganman, ko'rgan nargi dunyo haqidagi fikrlari to'g'risida ma'lumotlar yig'ganman. Mana shu kitob ham menga dasturil amal bo'ladigan darajada o'lim haqida juda yaxshi bir ma'lumotlar keltirilgan bir stol usti qo'llanmasiga o'xshab ketdi. Va Zubdatul bayon, mana shu bosqichlardan iborat. Mana ko'rib turibsiz, ushbu kitob men alam qilgan joyiki shunday katta bir mehnat qilingan, shunchalar bir haligi mehr bilan yozilgan, xatosiz minglab bir diniy manbalarda, dunyoviy manbalarda, falsafiy manbalardan, maishiy manbalardan, ulug' olimlarning suhbatlaridan tug'ilgan shunday yaxshi katta kitob, zalvorli kitob bor yo'g'i 200 nusxada chop etilibdi. Men ustoz bilan suhbatlashib ko'rsam, endi bu jog'i qolgan joylari demak mablag' masalasiga kelib taqaldi deydi. Meni fikrimcha mana shu kitoblarni bizlar ko'plab, minglab, 10 minglab nusxada, Kiril alifbosida, Lotin alifbosida, o'zbek tilida, rus tilida, ingliz tilida chop etib, har bir xonadonimizga kirib borsa, bizlarni o'sha diniy masalalarda, dunyoviy masalalarda ko'plab tushunib yetmagan savollarimizga bir dasturil amal javob bo'ladigan tarzda yaxshi bir kitob yaratilibdi. Yurtimizga, odamlarimizga, fuqarolarimizga xuddi o'sha yuqorida ustozim Erkin Yo'ldoshovich Qosimov aytib o'tganda yaxshi bir kitob muborak bo'lsin. Ushbu kitoblar o'ylaymanki juda ko'plab odamlarga mayoq bo'lib kelajakni yo'lini belgilab beradi va bizlarni miyamizdagi ma'naviy bo'shliqni to'ldirishga xizmat qiladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.